Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Informatsion texnologiya asrida 2D, 3D degan izohlarni eshitamiz. 2 o'lchamli, 3 o'lchamli grafika. Bu nima ekan deb o'ylasangiz, balki zamondan orqada qolgansiz. Kaliforniya shtatida ayni damda yangi bir kompyuter programmasi ustida ish ketmoqda. Ijtimoiy tarmoqlarda o'ziga xos burilish, inqilob yasash kutilmoqda. Ijtimoiy tarmoqlarda foydalanuvchilarning 2 o'lchamli suratlari o'rnida endi 3 o'lchamli avatarlarni tasavvur qiling. Olim Ari Shapiro texnologiyalar yaqinda aynan shunday imkoniyat yaratadi deydi. Men bunday imkoniyatni ko'rib quvonaman. Tez orada boshqa odamlar ham o'z rasmini deyarli hech qanday pul sarflamay tez-tez o'zgartirib tura oladi. Shapiro 3D, ya'ni 3 qirrali avatar texnologiyasini Janubiy Kaliforniya universiteti qoshidagi ijodiy texnologiyalar institutida o'tkazilgan ochiq eshiklar kunida namoyish qildi. Nihoyatda hayratlanarli. Bir daqiqa ichida mening rasmimni olib, 3D modelini yaratishdi. Tasvir sakray oladi, yuguradi. Avatarni Facebook kabi ijtimoiy tarmoqlarda ishlatish mumkin. O'zingizga moslay olasiz. Texnologiya odamning kiyimi, sochi, ko'zoynak yoki sumka kabi aksessuarlarni ham yaratish imkonini beradi. Maxsus programma yordamida esa kompyuter xotirasiga saqlangan turli multiplikatsion tasvirlar yordamida avatar jonlantiriladi. 3D avatarlar ijtimoiy tarmoqlardan foydalanishda katta burilish, deydi olim. Tasavvur qiling, Facebookdagi sahifangizda nafaqat o'zingiz haqingizda ma'lumot yozib qoldirasiz, balki tasviringiz so'zlay oladi va ma'lumot beradi. Yoki shunday bir ijtimoiy tarmoq bo'ladiki, siz, oila a'zolaringiz yoki do'stlaringiz shunday avatarlar yordamida tasvirlanadi va muloqot qiladi. Demak, kompyuter, maxsus programma, Microsoft Kinect kabi skaner va bir daqiqa ichida olinadigan 360 darajadagi tasviringiz kifoya. Yana 1-2 daqiqa ichida kompyuter axborotni hazm qiladi-da, avataringizni ishlab chiqadi. 3 o'lchamli avatarni kino uchun yaratishga millionlab dollar sarflanadi. Sizniki esa juda arzonga tushadi. Tasviringizni yaratib, jonlantiradigan kompyuter programmasi 10, 50 yoki ko'pi bilan 100 dollar turadi deb o'ylayman. Arzonroq bo'lganining sababi bor. Hozircha avatar kulgich yoki ajinni ko'rsata olmaydi. Ammo texnologiyalar rivojlanar ekan, sifat ham mukammallashaveradi. Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai.